Aziz do'stlar, barchaga assalomu alaykum. Sifat tajribaga bog'liq deb bekorga aytilmaydi. Mana shu xonadonimiz Samarqand viloyatida joylashgan, 200 kvadratga yaqin obyekt. Xonadon egasiga biz 15 yildan ortiq garantiya beramiz. Sabab nima uchun? Sabab sifatli mahsulotlardan foydalanilgan hamda sifatli mehnatlar, sifatli ishlar olib borilgan, aziz do'stlar, bu yerda. Xo'p, xonadon egasiga hozirgi kundagi eng trenddagi fason, mana shunaqangi marmarino fason yoqqanligi uchun, aziz do'stlar, biz mana shu fasonni qilib berdik. Ko'rib baho beraverasizlar. Kimga agar shunaqangi xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, o'zimizga aloqaga chiqsanglar, chiroyli qilib xizmatlaringizni qilib beramiz. Xo'p, biz undan tashqari eshik romlariga chiroyli qilib тяга xizmatlarini qilib berganmiz, tepa qismlariga karniz xizmatlarini qilib berganmiz. Bu obyektimizdagi, do'stlar, 200 kvadratga yaqin obyekt 15 kunga yaqin ishlanildi hamda mana shunaqangi chiroyli holatga keltirib berildi. Aziz do'stlar, ishimiz yoqqan bo'lsa, bir dona laykni bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'ysanglar, bu videoni esa travertin qildirmoqchi bo'lgan yaqin insoningizga jo'natib qo'ysangiz, juda ham xursand bo'lardik. O'zimizga aloqaga chiqsanglar, O'zbekistonning istalgan nuqtasiga borib xizmat ko'rsatamiz. Marhamat, aziz do'stlar.